oy, 5 oygacha kelishilgan holatda, xudo xolasa. Yili necha ekan aka buni? 2014. Luksmi bu? Luks konditsioner? 89-yilda ishlab chiqarilgan 09-imizni ko'rib turibsizlar. Kraskasi qanday amaki? 90 necha? 95-yilda ishlab chiqarilgan 09-a bu. Agar sizda urologik yoki ginekologik muammolar bo'ladigan bo'lsa, aloqa chiqingni. Ayollarga ayol, erkaklarga erkak operatorimiz javob beradi. Erkaklarimizni shamollatib qo'yishadi, shamollashtirib, prostatitni davolovchi, farzandsizlik, bepushtlik bo'lishi mumkin. Shu narsani davolovchi maxsus tabiiy tayyorlangan pastalarimiz bor. Arab yong'oqlari esa befarzandlikda qiynalib yurgan opalarimiz, akalarimiz juda ham yaxshi yordam beradi. Uchtasi birda komplektlarimiz esa erkaklarimiz uchun ham, ayollarimiz uchun ham befarzandlik holatida iste'mol qilinadigan mahsulot hisoblanadi. Farzandli bo'layotganlar ham juda ham ko'p. Aloqaga chiqishingiz mumkin. Qolaversa bizda jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beruvchi maxsus spreylari, kremlari, mana bunaqa tabletkalar ham bor. Bir oy davomida skidka qilamiz. Videoni pastida nomer bo'ladi. Firlasi forshga rozimi bo'ldi, qolgan ishi yo'q. Bo'ldi. 2011-yilda ishlab chiqarilgan aziz obunachilar, Farg'ona mashina bozoridan Lada 1.5 so'ragan obunachilarimiz uchun mana xudo xolasa qo'limizdan kelgancha yumshoq saka diska balon. Kraskasi mana shu qaysi tomonda? Mana shopur tomon bor-ku, lekin shopur tomonda bor. Keyin mana buferlarni ko'chgan joyini sal sef forish kerak. Bu bufer hisoblanmaydi. A shopur tomonda ichiga o'tmagan? Ichiga o'tmagan. 100 qancha yurgan bu? 120 ming yurgan. 120 ming kilometr yurgan. Salonni ko'ringlar buni. Voo. Yapi yo'q, lekin mashina ideal. Eshik holatimiz, ichki holatlari ko'zimnik. Mashina luks. Magnitofonni ko'ringlar mana, Pioneer monitor. Motor ochiq-a? Bro 6 motor. Bro 6 motor Porsche'nin kattasından qo'yilgan. Kattasından qo'yib qo'yilgan. Konditsioner? Konditsioner ishlaydi. Gapi ishlayapti. Uchatdimi? Yaqindan emasdi. Kim ham bo'lmadi. Tayyorlab qo'yibsiz, akkumulyator Delcor. Akkumulyator ham yangi. Antifrizlar qo'yib qo'yilgan. Mashina propanda. Propan nechtalik? ABS tormozlarigacha bor edi. ABS tali propan. 48 tali propan. Salonni qarayman birinchi. Gap yo'q. Zadni kamera. Bitta to'ldirsak qancha yuradi endi bu? Danniga 600-650-700 ga yaqin yuradi. Danniga 600-650-700 ga yaqin. Ichidagi 600 ga atrofida. 600 da atrofida shaharda ichiga. Mana bu tomonda padiz aka. Padiz kirayotganda sal shilib o'tgan joy bormi, qilgan joy? Salpala. Salpal mana bilinar bilinmas. Shilingan joyi bor ekan. Xo'p, qiziqqanlar aloqaga chiqaveramiz mana Priora so'ragan obunachilarimizga. Priora yangi VIP-skasi. Yangi VIP-skalaridan. Salonlarga cho'tka tushib qo'yilgan. Salonlar vabshe o'zim chunki qiziqqanligim uchun sarflaganman mashinaga. Mashina lekin ideal holatda. Chetga ketayotganing sababli sotib olyapsiz buni. Ha, chetga oilaviy ketayotganimiz sababli hozir sotib shu birikta odamlardan muomala bor, o'shalarga yoqtirib ketmoqchimiz. Xudo xolasa. Aloqaga chiqib ko'rasizlar, narxi necha pul buni? Narxi aka 5000 so'rayapti. Ha. Yuring oldiga, 5000 so'rayapsiz. Kami bor aka. Kami bor. Bu mashinani krediti bor, 10 milloncha. 10 million krediti bor. Ha, 10 milloncha qolgan. Naqdga 5000 so'rayapsiz. Naqdga 5000 so'rayapman. Agar kelish qoladigan bo'lsa, kreditni olib beraman. Agar yo'q, kreditni o'zimiz olaman deydigan bo'lsa, unga ham kelishaveradi. 10 million krediti bor. 10 million. Necha oylik qolgan u? Necha puldan to'lanadi? Shu endi 1 yildan ichi ko'proq qolgan. 1 yildan. Javob ustada shu. Asi 1 million qanchadan ham to'lanar ekan? 1 milliondan pasayib ketadi, 600 mingga to'xtab qoladi oxiri. Oxiri 600 mingda to'xtaydi. Gap yo'q. 1 million 100, 1 million 200 shuna to'lanadi. Baho berishmadi hali naqdga, mana shu bozorda. Jala qiziqib ketishyapti o'zi. Bugun chiqdi xolos aka. Endi roqda keldingizda? O'tgan bozor chiqilmagan. Bo'laveradi, birinchi bozor. Telefon raqamingiz menga? 94-lik. 94-lik. 021. 021. 06. 06. 29. 29 raqamlarga aloqaga chiqaveramiz. Mashina. Shu yerda mashinasi, dokumentlar shu yerda bitadi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar mashina. Dehqonchilik mashina. Срочно телефон qila olasizlar.
Hurmatli obunachilar, petnashkamiz ko'rib turibsizlar, 2013-yilda ishlab chiqarilgan, vabshe dahshat ideal sasnasi. 16 diska balonlar qo'yib bo'lgan. Mana ko'rishingiz mumkin, Farg'ona mashina bozorida nomer adin desa ham bo'laradi. Hozir chiroyli qilib qo'limizdan kelgancha sizlarga ma'lumotlarni berishga harakat qilaman. Kraskasi mana shu kapotda ochilib ketganini hisobiga sachib bo'lgan ustiga. Xo'p, atak ichiga o'tmagan motorlari chotki xudo xolasa. Gap yo'q, lekin mashinaning holati. To'g'risi o'zim ham qiziqib ketyapman akalar. Motorni qarang bundagi. 80 tallikmi aka? 80 tallik. 80 tallik gas. Akkumulyator yangi quyib qo'ydi. Yangi quyib qo'yildi. Yangi quyib qo'yilgan. Mana 16 balonlar. 16 sakka diska balon, motorda rasxoti yo'q. Mashina luksida aka, ha? Yevrosi. Balon yangi, sakka diska balon. Sidi, hamma komplekt. Sidina sidi. Xo'p, chixol, to'shaklarni qarang buni, chi. Magnitofon. Ichki salonlar vabshe dahshat. Chinob keshik holatimiz. Ham yo'q. Vabshe lekin chi. O'zim ham qiziqdim. Eshik yopilishini qarang. Qulibsa kelaga. Bor ekan kalonkalar qo'yib qo'yilgan. Balonlarimiz 16 sakka diska balon, shirovki 80 tallik temir gazlari bilan. Gap yo'q buni zapaskalarmi qarang, dam kerak. Kalonkalar uch xonasi bor, bog'lasa. Orqalarini bir ko'rsataylikchi buni. Mana minaman desiz. Shunaqasini minasiz endi. Gap yo'q. Nech pul aka buni narxi? Malades lekin. 5000? Ha, 6000. Kami bor, kelishtirib beramiz. 109 000 yurgani. 2013 o'sha oxirisi, yevrosi. Oxiriga yurgan, oxiriga asi 2013. Gap yo'q. Ha, variant yo'lichi bunga. Faqat naqdga. Telefon raqam? 91lik. 040 6606 bermaganimiz bo'ldimi agarsiz bo'lmasa 5200 ga o'zi berilmayapti ekan. Qo'shilsa ketib qoladi, xudo xolasa. Aloqaga chiqib qolasizlar. Hurmatli obunachilar, mana 2007-yilda ishlab chiqarilgan Lada Priora'miz, ko'rib turibsizlar, Stanley Svetta. Gazi bordur aka buni? Bor, 90 tali 7 oy bo'lganiga qo'yilgan. 90 tali 7 oy bo'ldi qo'yilganiga. Xo'p, gazlari xo'p bo'lgan, temir metan. Pulti bormi? Bor, bor. Pultlarigacha bor. 1.6 motor. Xo'p, navorotchini. Kraskasi qanday edi buni? Ikkita eshik karnizda bor, keyin orqa bagaj bor. Ikkita eshik karnizda bor, orqa bagajda bor. Balonlarimiz holati. Xo'p. O'n yushumka, to'g'ri. Shunkami bu, aytdim bu nima og'ir deb. Eshik holatimiz. Ichlari mana. Xo'p, chixol bar qo'yib qo'yilgan, magnitofon. Yurgani qancha? 230 000. 230 000 kilometr yuribdi. Vo. Ochilishini ko'rdingizmi? Mana do'stlar. Ha, shilingan joyi bor ozmos. Hoppa. 80 talimidi bu? 90 tali temir. Ha, 90 tali. Temir metan zapasga turibdi. Xo'p. Dokumentlar bexijolat, aloqaga chiqamiz. Nech pul narxi buni? 4200 shu beramiz. 4200 kelishtirib beriladi. Kami bor, xudo xolasa. Bermaganimiz qancha narxga? Nahke 408 ga berilmadi. 408 ga berilmadi, qo'shilsa ketadimi? 308 ga. 308 ga berilmayapti. Telefon raqamingiz? 90lik 584 5885 51 85 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar.
kelishtirib beringlar, xudo xolasa bozoringiz bersin. Aha. Xo'p. Hurmatli obunachilar, mana 2013 yilda ishlab chiqarilgan Lada Grantamiz ko'rib turibsizlar, bardavoy svetda. Kapotda nimaga bu? Mana zashnik qilib bo'lganmi? Yaxshimi oldilari? Motor qanday ekan, yaxshimi? Yozib bor ekan-a? Akkumulyator holatimiz yangi. Kraskasi qanday? Kraskasi qanaqa? Kapotda kirilovda? Tomda ham bormi? Balonlarimiz holati ko'rib turibsizlar. Va mana ichki salonni ko'rsatib qo'yib sizlarga. Yurgani qancha buni? 40 ochib ko'rar edim-u. Buni kuni sib ketyapti. Aka bagajni ochib bering, bir ko'rsatay. Pultlari bor-a? Nechtalik gaz bu? 100 ta. 100 talik. Nech pul narxi? Narxi aytasiz. 4000. Kami bor kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Variant bank yo'llaricha aka bunga qilib beramiz, xudo xolasa. Misol 1.5 ming, 2 ming, 2.5 ming puli bor. Odam dehqonlar bir ishonali chiqib qolsa, qilib beraveramiz, 1 oy, 4 oy, 5 oygacha kelishilgan holatda, xudo xolasa. Telefon raqamingiz? 90lik 231 83 06 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringizni bersin. 89-yil yilda ishlab chiqarilgan 09imizni ko'rib turibsizlar. Kraskasi qanday, amaki? Hayotda yaqinda kapotni olganim, qolganiga tegganim. Qolganiga tegmadingiz, shu ashi olganingizdan beri kapot qilib qo'ydingiz, ha? Bo'ldi. Motorlari yaxshimi? Gazi nechtalik? Gazi 80. Temir. Qancha yuradi endi shun bilan? 250 yuradi. 250 200 tepasida yuraveradi, ha? Balonlarimiz holati. Xo'p, yumshoq balon. 09 so'ragan obunachilarimiz uchun mana ichki salon polik linolem chihol barqob qo'yilgan magnitofon. Mana orqa salonlarni ko'rishinglar mumkin. Vo, chalonka pioner. Navorotchni mashina. Yo'q, yo'q, tayyor xudo xolasa. Nech pul amaki narxi buni? 23 million kami bor. Kelishtirib beramiz. Bir ozmoz pulimiz yetmay qolsa bir 5-6 million variant qilib beramizmi? Naqdga. Bermaganimiz qancha mashina bozorida? Yo, men hozir nima qilaman? Hali baho berishmadi. Telefon raqamingiz? 671. 91lik? 677. 677. 1578. 1578. Raqamlarga aloqaga chiqib olasizlar. Shu yerda mashinasi bu. Ma'lumot. Bo'laradi. Yili necha ekan aka buni? 2014. 2014 luksmi bu? Ha? Luks kondisioner? Yo'q. Atagi luks kondisioner mashina. Sidinalari sidi. 2014 yil. Kraskalari qanday buni? Oldida chek kraskamiz bor. Oldida ozmos kraskasi bor. Sizlashni emas, ichkariga o'tmaydi. Mana shu yerdami? Ha, mana shu yerda tegizib olgan ekan. Bo'ldi. Motorni otsak bo'ladimi? Forza so'ragan obunachilarimizga mana gazi bordir. Ochib bering aka. Nechtalik? 80, 60 talik? 65 talik. 65 talik. Forza so'ragan obunachilarimiz uchun mana hozir taqdim etamiz Forzalardan. Motorlari yaxshimi aka? Zo'r, cho'tki, yog' yemaydi. Moy yemaydi, kondisioner ishlayapti? Hozir kondisioner ishlagani yo'q. Hozirda ishlamayapti. Arsiz. Vaprapka qilib qo'ysa ishlab qolishi mumkin. Akkumulyator yangi. Antifrizlar qo'yib qo'yilgan, ABS, gidravlika. Balonlarimiz o'rta. Salon do'stlar. Eshik holatimiz kinopka lilolim polichixol rul holati. Xo'p, magnitofon bu yerda mana ichki salonlari chixol, mixol xamas qilib qo'yilgan. Mashina xudo xolasa. Hoppa.
Kraskalar ichiga o'tmagan. Tanirovka. Bagajni ochib bering aka. Metan uyga uyuk nima qilganingiz metan yetib kelgan. Uyda turibdi. Ha, uyda turibdi lekin. Qo'yib beringlar. Hamma yo'q bu. 60 ming bo'laveradi. Nech pul aka bundan qa? 4.5 ga berib yuborasizmi? Tushib beriladimi? Yo'q. Bo'ladigan. Gap yo'q. Qayerda dokumentlar shu yerda bitadi? Shu yerda bitadi, xudo xolasa. Notaris bo'sh bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi, o'g'li, gazi bilan hisoblayapsiz-a? Ha. Bo'laveradi. Telefon raqamingiz aka? 90. 90lik? 584. 584. 85 raqamlariga aloqaga chiqib yuborasizlar. Qiziqqanlar vabshe, sasiyani zo'r xudo xolasa. Bozorni bersin. 90 necha? 95-yil ishlab chiqarilgan. 09-a bu. 09 95-yil ishlab chiqarilgan. Mana ko'rib turibsizlar aziz obunachilar.